Nexia 3 avtomobili sotiladi. Nexia 1 sotiladi. Cobalt avtomobili sotiladi. Nexia 2 sotiladi. Nexia 2 sotiladi, rangi oq. 40 ga bermayman aka, 40 dan chiqib so'raysiz. 55 million so'm aytilyapti. Yili 2010-yil ishlab chiqarilgan. 40 millionga berilmagan, 55 million aytilyapti. Motori Sonus Trambler, kondisioner gidravlikasi bor, metan o'rnatilgan. Akkumulyator yangilangan, balonlari radial balon qo'yilgan, radial balon yangi. Hop, petnolari bor, lekin suyagi butun mashinadan. Oltin soydiki. Xo'sh, mana bu yoqlarini ko'ring. Mana taglari. Temir metan qo'yilgan. Saloni super. Hozir ham savdo bo'lib turibdi. Telefon raqami 99lik 557 29 29, shu raqamga bog'lanasizlar. Hozir ham savdosi bo'lib turibdi. 40 millionga bermagan, 55 aytilishi. Mercedes avtomobili sotiladi, yili 85-yil ishlab chiqarilgan. Hop, Denoda hozir, Denodiki. Bir aylantirib ko'rsataman sizlarga. Balonlar holati o'rtacha, kalsa. Hop. Mes kalpa qo'yilgan. Luki bor ekan. Yonboshdan ko'rinishi. Yili 85. Saloni chiqol taqilgan, rezinalari bor. Malibu richak qo'yilgan, Lacetti bar qo'yilgan. Saloni ko'rishingiz mumkin. 220 ga spidometr 220 ko'rsatib turibdi, 220 ga tortar ekan. Magnitofoni bor. Xo'sh. Luki ham bor ekan. Zavodskoy. O'sha 85-yil chiqqan. Richak. Mana luk. 35 million aytilyapti narxi. Hozir men bir motor qismini ham ko'rsataman sizlarga. Ham gaz ham, ham benzinda yurar ekan. Mana metan o'rnatilgan. Akkumulyator ham yangi ekan. Yangi akkumulyator qo'yilgan. Asli salerka motor, benzin motor qilingan. Bir o'taltirib ko'rsatasizmi? Hozir benzinda ya. Gazda, gazda tur. Bo'ladi, shirin. Mana bu yerda radiatorga qo'shimcha mana ventilyator ham bor ekan. Radiator ham ingichka bo'lar ekan bularni. Bunaka variant ham bo'ladi. Yo, naqdmi faqat? Savdosi nechchi bo'ldi? Savdo hali endi o'chdi. 35 aytayapsiz. 35 deb. Kelishtirib berasiz. Telefon nomeringizni ayting.
99'lik 500 50.02 5002 deniyor da. X1 satıladı. 99'inchi yil ishlab chiqarilgan. Xo'p, 30 million aytilyapti. Motor soni strambler. Kondisioner gidravlikalardan asar ham yo'q. Metan o'rnatilgan ekan, akkumulyator ham ko'rinishidan yangi. Yangiga o'xshayapti. GMR qilingan, shuni ko'rinib turibdi. 30 million so'm. Buni abizatining usta bilan kelib ko'rish kerak. Kraskalari bor. Suyagi qanday ekan? Suyagi. Oldi rama butun. Balonlari ham yangi ekan. O'ttiz degan bilan arzon qilib beradi yana ham. Saloni prostoy. Chiqol taqilgan. Audio sistema bor. Salon mana ko'rishingiz mumkin. 368 000 km yozilgan probegi. Katta kraskasi qayerda? Katta kraskasi. Ya bu asist qilingan, to'g'rimi? Udar. Katta udar yo'q, ha? Suyagi butun. Suyagi butun. Hamma hech qanday elementlar almashmagan o'ziniki. Radnoy. Radnoy. Qayerdiki mashin? Oltinsoy. Oltinsoydiki. Buni savdosi ham bo'ldimi? Uydami? Bo'ldi. Necha? 27 bo'ldi, bermadim. 27 ga bermadingiz, 30 deyapsiz. Buni variant gaplash bo'ladimi? Bo'lmaydi, faqat naqd. Naqd bo'lsa, mana gaplashsa bo'ladi. Telefon nomeringizni ayting. 99'lik 572 24 95. Nexia 2 sotiladi. Yili 2009 yil ishlab chiqarilgan 1.6 motor. Gidravlikasi bor, kondisioneri yo'q. Metan o'rnatilgan. Kraskasi toza. Suyagi ham butun. $55 million aytilyapti. Mashina narxi. Xo'sh, balonlari, yangi balon qo'yilgan. Mana uni ko'rishingiz mumkin. Tashqari ko'rinishi shu, mana bu yog'i, bu tarafi ham zanglagan. Fitnolari bo'lmasligi iloji bor, fitnosi. Saloni super, parda qo'yilgan, chiqol taqilgan, rezinlari bor. Bar o'rnatilgan, audio sistema o'ziniki radnoy. Salon radnoy, mejigar pulti o'rnatilgan ekan. Keyin mana ko'rib turibsiz, shu laboy, shu burchagi sal ezilgan. Qanday bo'lgan, yo qo'l bilan urib ezilganmi bilmadim. Shunaqa holatda 55 million aytilyapti. Trabegi necha? Yurgani qancha? 2 rugdan oshgan trabegi. Buni variant qilsa bo'ladimi? Qilsa bo'ladi. Variant kim gaplashsa bo'ladi. Telefon nomeringizni ayting. 90'lik 266 0892. Savda bo'ldimi? Yo'q, hali bo'lgan yo'q savda. Nexia 2 sotiladi, rangi oq.
Yili 2009-yil ishlab chiqarilgan, 50 million aytilyapti. Motor soni strambler, konserna gidravlikasi yo'q. Metan o'rnatilgan. Suyagi butun mashinani. Mana ko'rinishi hamma joyi chetib turibdi. Mana kapot ishlari ham bilinadi. Udar bo'lsa. Faqat orqa eshik kraskalangan ekan. Kraska bo'lgan. Balonlari ham yangi, uz bars balon qo'yilgan. Mana shu eshigi kraskalangan. Bu mashinada aylantirib ko'rsak, hamma joyi chotki turibdi. Endi salonni ko'ramiz. Parda qo'yilgan, salon prostoy, chiqol taqilgan. Salon radnoy turibdi. Aka probegi necha? 110 ming 443 km. Shu 110 ming yurgan kilometr. Qayerdiki? Qiziriqdiki. Buni savdosi bo'ldimi? Rossiya qayerda bor? Rossiya qayerda? Orqa. Oldorqa. Petnosi bo'ldi, qisqasim deganda. Shunday gasi javob deyapti. Bu narsasiga. Faqat naqd sotiladi. 50 million aytilishi. Garant yo'q. Telefon nomeringizni ayting aka. 99lik 385 48 02. Bu gidravlik emas. Gırt prastoy. Nexia 2 sotiladi. Gilos rang. Yili 2009-yil ishlab chiqarilgan. Super konditsioner, 1.6 motor. Konditsioner gidravlikasi bor. Akkumulyator yangi, eksport variant mashina. Metan o'rnatilgan. Suyagi ham butun. Betnolari bor endi. Bo'lmasa, qiyin masala. Balonlar holati yaxshi holatda turibdi. Endi salonlarni ham ko'ramiz. Saloni prostoy. Saloni prostoy ekan lekin. Chiqol taqilgan, rezinlari bor. Lasetti bar o'rnatilgan. Qolgani radnoy. Saloni oddiy pultti bor ekan. Lekin konditsioner gidravlikasi bor. Saloni prostoy ekan. $55 million aytilyapti narxi. Kelishtirib beradi. Buni variantisi bo'ladimi? Variant. Variantlarning gaplashiladi. Gaplashsa bo'ladi. Qayerdiki? Qayerdiki? Sho'rchiniki. Telefon nomeringizni ayting. 99lik 557 29 29. Katta kraskasi yo'q-a? Mana Nexia 1 bor ekan, ideal holatda, bir qo'l haydalgan, kraskasi yo'q, toza mashina. Aytilishi bo'yicha narxi ham shunga yarasha, yil 2005-yil ishlab chiqarilgan, 58 million aytilyapti. Motor soni strambler. Akkumulyator yangi, gidravlikasi bor, metan o'rnatilgan, lekin konditsioner yo'q. Mashina suyagi butun. Kraskalari ham yo'q deyilyapti. Balonlari ham charm xol balon qo'yilgan, yangi balon. Haqiqatan ham ko'rinishi chetdi, ideal holatda turibdi. Bir qo'l haydalgan ekan.
narxiyam shu 58 endi qimmat aytyapti-ku. Garantiya ham yo'q, faqat naqdga sotiladi. Lekin mashina ham shunga yarasha zo'r turibdi. Pardasi bor, saloni super, mana bunaqa qilingan. Chiqol taqilgan, chiqol ham yaxshi qilingan ekan. Rezinlari bor. Saloni ham radnoy, bitta audio tizimi almashtirilgan. Lasetti bar o'rnatilgan. Probega 179 ming o'ziniki-a? O'ziniki, yurgan, toza yurgan. Toza yurgan. Shu qayerdiki bu? O'zining. O'ziniki. Bu nimasi? Pulti ham bor oddiy. Pulti ham bor. Pulti ham bor. Xo'p, gaz nechtalik? 90 talik. 90 talik metan, temir-a? Temir metan. Temir metan qo'yilgan. Savdo bo'ldimi bu? Uydami? Savdosi yo'q, bo'lgan yo'q. Bo'lgan yo'q hali, lekin 58 aytilishi variant bo'lmaydi, faqat naqd. Telefon nomeringizni ayting. 955 99 lik 955 25 55 25 55. Bu raqamga bog'lanasizlar. Nexia 1 avtomobili sotiladi. Yili 2004-yil ishlab chiqarilgan. 45 million so'm aytilyapti. Motor Sonus Tramblor, gidravlikasi bor. Kondisioner yo'q. Metan o'rnatilgan. Suyagi butun. Etnolari bor albatta. Lekin suyagi butun. Balonlar yangi. Mana mana shu belidan da qirilgan joyi bor. Traska qilingan. Darvozaga bo'lganmi yo o'shansagami? Sal qirilgan ekan. Zapaskasi joyida mana temir metani bor, 80 talik. Taglari yaxshi turibdi. Saloni super, chiqol taqilgan. Audio tizimi yo'q. 617 ming kilometr yurgan probegi. Shurchini mashinasi bu ham. Telefon qilib gaplashaverasizlar, variantga ham gaplashsa bo'ladi. Telefon nomerini qaytarib yuborgan aka. 99 lik 557 29 29. Mana Cobalt avtomobili sotiladi. Yili 2014-yil ishlab chiqarilgan. 80 million so'm aytilyapti. 3-chi pozitsiya. Hop, metan o'rnatilgan, 1.5 motor. Bitta ikkita chizilgan joyi bor. Atak katta kraska umuman yo'q. Mana yetirilgan 112 ga bor. Naqa mixbilan yoki sal chizilardi-ku, shunaqa joylari bor ekan. Balonlari yangi qo'yilgan. Chevron balon qo'yilgan ekan. 2014-yil ishlab chiqarilgan. Orqadan ana chustitlar qo'yilgan. Tashqari chetki turibdi, bilinmaydi ham o'sha petnosi ham. Saloni super, chiqol taqilgan ekan. Xo'p, bar o'rnatilgan. Rul ustiga ham qapchiq kiydirilgan. Qolgan hamma joyi radnoy turibdi. Salonda metani bor, boya aytdim. Endi probegini ham bir ko'ramiz. Probega 202 ming kilometr yurgan ekan. Saloni super, 3-chi pozitsiya. 80 million aytilishi. Qayerdiki aka? Angor tumanida. Savdo bo'ldimi? 14. Savdo necha bo'ldi? 74 ga berilmagan. 74 millionga berilmagan. Telefon nomeringizni ayting. 99. 99 lik 579. 579.
50-14. Bu varantı varant. Varant kim yok ha? Naht. Cobalt avtomobili satıladı. Yılı 2013 yılı işlep çıkarılgın. 75 milyon sim aytılı yaptı. Rengi ok. 1.5 motor. Metan ornatılgın. Suyagi bütün maşını. Lekin petnolari bor. Chizilgan, qirilgan joylarini kraskalangan petnolari bor. Balonlari minnel balon qo'yilgan yangi balon. Mana masalan anaqlari salgina kirgan. Ko'zga yaxshi ko'rinadi. Shuna suyagi butun muhimi shu. İkinci pozisyon. Salon deyip görüyoruz. Salonu süper. İkinci pozisyon. Bar ornatılgan. Qolgan joylari ratna ekan. Probeg 92866 kilometr yurgan probegi 92000 93000 da deyarli. Bir kurukka yaqinlashibdi. Savdosi necha bo'ldi aka? Ha? Ha. 15 ga bermadingiz? Bermayman. Variant bo'ladimi? Hozirroq bo'lsa, bo'lamiz. Hozirroq bo'lsa gaplashsa bo'ladi. Nomeringizni ayting. 99. 99lik 678. 63 60. Qayerdiki? Oltinsoyda. Xia 3 avtomobili sotiladi. Hop. 1.5 motor, metan o'rnatilgan. Polni yangi mashina 2020 ekan yili, kraska petnolari yo'q, chiqarida hamma joyi toza mashina. 95 million aytilyapti, 87 million savdosi bo'lgan. Linglong balon qo'yilgan. Holati yaxshi balonlarini. Aylanib ko'ramiz. Balonni Green Max balon ekan. Polni radnoy hamma joyi yangi turibdi. Chiqqaniga ham chiqancha bo'lgan yo'q hali. Yoshiga endi to'lgan bo'lishi ham mumkin, to'lmagan bo'lishi ham mumkin. Saloni super. Chiqol taqilmagan. Mana salonni ko'rishingiz mumkin. 87 million so'ralgan berilmoqdi naqdga. Xo'sh. So'raymiz qolgan ma'lumotlarni ham egasidan. Aka gazi bor ay? Gaz bor. Nechtalik? 80 talik. 80 talik metan. Variant qanday? Variant qalbisi bo'ladimi? Yo'q, variantga yo'q-a. Qayerdiki? Jarqo'rg'ondalar bor ekanda. Jarqo'rg'ondalar mashinasi. Telefon qilib gaplashasiz. Nechaga o'tishdi? 20. Deyapsizlar? Mashina xaridori ham ko'p, lekin so'raydiganlar ham ko'p. Necha kirgan? 25. Bu 2 ya pozitsiya. 2-inchi pozitsiya. Telefon nomeringizni ayting. Telefon nomer 88 88lik 244 92 98. Faqat naqd sotiladi. 95 aytilyapti. 87 ga berilmagan. Toza mashina.